Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari, akalar, biz видеосъёмка larimiz Namangan tumani Tepag'on qishlog'ida olib boryapmiz. Akalar, hafta kuniga payshanba kuningiz xayrli va barakotli bo'lsin. Biz videolarimizni boshladik. Hafta kuniga payshanba, 2 oktyabr 2025 yil. Xudo xohlasa, qo'chqorni bormi? Yaxshisidan go'sht yo'nalish deysizlarmi? Boqishga deysizlarmi? Qo'chqordan zo'ridan ketdi. Akamizga Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha video обзор qilib berishga harakat qilamiz. Qo'chqorimiz o'ta ideal daraja, hurmatli obunachilar. Mana, ko'rishlar mumkin. Dumba разрез lari xudo xohlasa чёткий, inshaalloh zo'r. Dum degan narsa yo'q inshaalloh. Mana, tuyoqlari xudo xohlasa stakan tuyoq emas, o'ta kelishgan. Hurmatli obunachilar, mana, to'shlarni ham ko'rishlari mumkin mana. To'shlarim ideal darajada. Oq yuzidan so'raganlarga bor, oq quloq, xudo xohlasa inshaalloh qo'chqor o'zini narxi bilan qo'yilar ekan inshaalloh. Mana, hurmatli obunachilar, qo'chqorni mana uzoqroqdan ham ko'rsatamiz. Mana. Hech qanaqa пятно metno degan narsa yo'q qo'chqorimizda. Ideal ekan. Mana, endi u qo'chqor qo'shadigan mahal jicha o'tdi, endi baribir xudo xohlasa ishqiboz chiqsa, xudo xohlasa yaxshi qo'chqor kerak deganlar shu qo'chqorni tavsiya qilaveramiz. Mana, qo'ylarni bir qur qochirib, endi kam ko'st qolganiga qo'shgani ideal darajada. Qani, buni tishini ochaylikchi endi buni. Tishi endi to'ldi, shili to'lgan bo'lsa. Hurmatli obunachilar, Bittasi to'lyapti, mana, to'lyapti. Endi shakka chiqyapti ekan. Xudo xohlasa o'ta ideal darajada qo'chqorimiz. Quloqni o'lchab ko'rdik, qulog'i 18 плюс ekan, hurmatli obunachilar. Quloq 18 плюс. Mana, bo'yini shunday qo'yamiz, hurmatli obunachi, bo'yini aytmaymiz. Mana, chiqqan olaverasiz inshaalloh. Mana. Mana, hurmatli obunachilar, ana chiqqan olaverasizlar. Qo'chqorimiz bo'g'ilyapti. Mana, inshaalloh. Mana, chiqqan olaverasizlar. To'g'ri so'radi, nechiga olasiz? Ha. Mana, uzunasi. Hurmatli obunachilar, mana shu chiqqani. Mana. 90 metr mana, hurmatli obunachilar, mana mashina. Mana. Qo'chqorimizni qo'ldan kelgancha bir hamma yo'g'ini aytib o'tdik. Kam ko'zlar bo'lsa, egalari telefon qilsa, hozir o'zlari nima qilib aytaverasizlar. Bu narx qancha? Buni 10 millionga ozmoz yo'l qo'yib beraman. 10 million so'm. Доставка miz Samarqandgacha. Samarqandga доставка sida, xudo xohlasa telefon qilgan odam ishi bitadi. Inshaalloh. Inshaalloh, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, aloqa chiqaversa, telefon qilgan odamning ishi bitadi. Ikkinchi partiyaga navbat. Hurmatli obunachilar, mana ikkinchi partiyamiz yana xudo xohlasa qo'chqor ideal ekan, ya. Inshaalloh qo'chqor o'ta chars, o'ta yovvoyi ekan bu qo'chqor bor, Mana. o'xshab bo'lmas ekan. Mana, ko'rsatganda ko'rsatib qo'yaylik. Toza ekitish. Hurmatli obunachilar, mana ko'kraklari xudo xohlasa hali bu qo'y Bunaqasi ham bor buni. yemagani yo'q. Bunaqasi. Vah, so'piltiring. Hamon ekan mana. Hurmatli obunachilar, mana ko'rishlar mumkin. To'kiladi, o'zi to'kilib. Qo'chqorimiz sekin to'kilyapti ekan. Qo'chqorimizni tavsiya qilamiz. Qo'chqordan o'ta ideal darajada mana dumba ham. Разрез чёткий. O'zini sal orqa tortib turibdi bu qo'chqor oldinga. Bu qo'y O'ta yovvoyi ekan. turmaydi. Qo'y qo'lda yetarmayman, qo'yib bersam bo'ladi. Hurmatli obunachilar, mana chiqqan metrga olaverasizlar inshaalloh, mana chiqqan metr. Mana. O'zlaring havola, xudo xohlasa. Qo'chqor bor, u qisinib turibdi. Ha, bu haligi yetar, o'sha aytyapman-u, buni qo'rada yurgizsa ko'rinadi qo'y. Ha, bu qo'chqor. O'rkatda Xullas, qo'y bo'yi necha chiqqan bo'lsa, uzunasi xudo xohlasa shunaqa. Buni narxi Buni narxi 8 millionga yo'l qo'yib beraman. 8 million so'm. Доставка miz Samarqandga ichida ketaveradi, xayriga o'tib beriladi. Inshaalloh qo'chqorimiz o'ta ideal darajada, shu qo'chqorni tavsiya qilaman. Xolon unisi, xolon bunisi farqi yo'q. Buni qulog'i 18 плюс. O'lchab ko'raylik, mana shuni qulog'i qiziqdim. Hurmatli Mana obunachilar. mi? Qayda buni haligisi? Kalso, ha, Mana ikkinchi kalsodan shu. Men birinchisimi buni birinchisi, Ha, buni birinchisi. ikkinchisi. Ha, shu ikkinchisi. Hurmatli obunachilar, mana. 20. Yo'q. 19 aka. 19. Xullas, 19 olaverasiz, hurmatli obunachilar. Qulog'ini kimga ma'qul kelsa, aloqa qilasiz, telefon qilgan odamni ishi bitadi. Bitmaydigan ishni o'zi yo'q, inshaalloh. Buni mana yurgizib ko'rsataylik, haligi qilib. Yetolmayman qo'yga mana. Вообще qochib Bu qo'y o'zi qochib ketadi bu arg'amchi mana. Xohlasa turmaydi, bo'yniga arg'amchi tushdimi? Qo'y сразу bu o'zini haligi qilib oladi bu. Mana. Hurmatli obunachilar, qo'chqorimiz zo'r ekan. Qo'chqor tavsiya qilamiz. Bu badani ham yaxshi. Ha, shirasi ancha. Badani Спортивный formada qo'chqor. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaverasiz. O'zi to'kilaveradi. To'kilishni boshladi o'zi. Ha, o'zi. Videolarimiz xato kamchilik bo'lsa, oldin uzr, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.